<applause> بسم الله <applause> بسم الله الحمد لله والصلاة على رسول الله وبعد سوال أتكالك القرآن قرآن وكبخش لك سبولا namozlarni savobini baxshida qilsa bo'ladimi degan savol beryaptilar bu savol qayerdan chiqdi doim namozlarda payg'ambar hsavolarn deb ayyapti o'shala durustmi durus emasmi payg'ambar salloy ichimizdan chiqdimi yo chetdan keldimi savol ho'p bu bir ixtilofli masala bo'lgan juda ko'p ba'zi o'rinlarda tashvishga sabab bo'lgan savol javoblarda bular bi hmm. o'zimizni ichimizda ilmiy e, ma'rifat hosil qilish uchun bir narsani o'rganish uchun bo'lsa yaxshi alhamdulillah ibodatimizni mohiyatini bilib qilish e, ma'qul ulamolar o'rtasida baxshida qilinadigan narsalar e, o'tganlarga to'g'risida duo istig'forlarni e, baxshiyda qilishda ixtilof yo'q chunki qur'on alohida buni ta'kidlaydi qur'onda yaquluna va sabaquna bil shunday zotlariki duo qilishadi robbano parvardigoro bizlarni gunohlarimizni kechirgin robban agffirlana bizni gunohlarimizni kechirgin va e, sabaquna bil iymon bilan bizdan oldin o'tib ketgan birodarlarimizni gunohlarini kechirgin deb duo qilish bor qur'on ta'lim beryapti parvardigori otamni o'zing rahmatingga ol onamni mag'firat qil bobomni mag'firat qil o'tgan barcha mo'minlarga <laughs> rahmat qilgin deb duo qilish bor bunda ittifoq bor endi ibodatlarni ta'riflari haligi ba'zi ibodatlar bor u faqat bir kishiga tegishli ibodat boshqa odam qilsa boshqa odamni nomidan o'tmaydi unaqa ibodatlar boradimi deganda ba'zi ulamolar yo'q jumhur ulamolar o'sha şey ibodatlar bormaydi deydi u o'zingizga tegishli deydi bunga ham ittifoq qilishgan masalan ota onangizni e, o'tib ketgan yaqinlaringizni o'qilmay qolgan namozini siz tirik holda o'qib qo'ya olmaysiz u unga farz edi farzi ayin edi u o'qimasa bundan soqit bo'lmas edi u tutmasa bu odam ro'za tutib uni ibodatini o'rniga o'tkazib qo'ya olmaydi nimaga sunnatda payg'ambar alayhissalotu vassalomdan kelgan e, ko'rsatmada bunaqa narsalarni fidya bilan ado qilish tavsiyasi bor vafot etgan odamni qoldirgan merosidan uni o'qiyolmay qolgan namozlarini fidyasini to'lasa bo'ladi tutolmay qolgan ro'zalarining fidyasini to'lasa bo'ladi bir vaqt namozga bir kishini e, fidyasi ramazonda mana fidyani e'lon qilindi o'sha fidya fidya masalasi endi ba'zi ibodatlar bor ular to'g'risida ulamolar ixtilof qilgan u nima siz so'ragan narsa qur'on qiroatini baxshida qilsak bo'ladimi man qur'on o'qib turib o'tganlarni haqqiga baxshida qilsam bo'ladimi deganda bizni ahli sunna val jamoaning fuqaholari to'rt mazhab hanafiylar molikiylar shofiiylar hambaliylar ikkiga bo'lingan bular hanafiylar bilan hambalilar bo'ladi deydi qiroat qilsangiz o'tganlarga baxshida qilsangiz yetib boradi dalillar bor mana bu mana bu mana bu dalillar deydi imom ahmad hattoki boshida yo'q degan yetib bormaydi degan keyin unga bir dalil yetib kelganda de, dalilni ko'rib tekshirib ko'rib bu dalil sahih degan yetadi de, o'qiyversin degan shofiyev bilan molikiylar yetmaydi deydi chunki qiroatni inson o'ziga qiladi deydi ya'ni qur'on o'liklar uchun o'qiladigan narsa emas tiriklarga tegishli masalan alloh taolo qur'onda zakot ber deyapti zakot ber degan narsani o'lganga qanaqa baxshida qilasan deydi qarasangiz ikkalasini ham mantiqi to'g'ri lekin biz hanafiy mazhabiga ko'ra Kur qur'on qiroatining o'tganlarga yetib borishligiga ishonamiz bunga bizni ham dalilimiz bor haj ibodatini o'tganlarni nomidan qilsa bo'ladimi degan savolni qo'yadi hanafiylar o'rtaga bo'ladimi yo'qmi o'tganlarni nomidan haj qilsak bo'ladimi bo'ladi ochiq oydin hadis bor ha? bir odam kelib yo allohni rasuli onamni nomidan haj qilsam bo'ladimi deganda bo'ladi deganlar otamni nomidan haj qilsam bo'ladimi bo'ladi deganlar uni oti nima deyilgan haji badal deyilgan bir kishini o'rniga haj qilinadimi bunga shofiylar tan oladimi ha hamma tan oladimi ho'p hajni ichida qiroatlar bor to'g'rimi hajni ichida masalan tavof qilayotgan paytingizda qiroat qilasiz

bu ham hajni ichiga kirib ketdimi kirib ketdi arafatga chiqqaningizda duo o'qiysiz qur'on o'qiysiz hajni butun to'la hammasini bir kishini nomidan qilsangiz o'tganlarni nomidan qilsangiz hammasi ketdimi boryaptimi boryapti ichidagi qiroat ham boryaptimi boryapti borar ekan qarang dalilni qanaqa keltirishgan bo'zni fuqarolarning ufqini zehnini e, matnni ustidagi ishlash e, metodologiyasini qarang zo'r bo'lgan demak boradi qiloat qilaveramiz o'qigan namozlarimizni o'tganlariga savobini baxshida qildik desangiz ham bo'laveradi qilgan umringizni savobini baxshida qilsangiz ham bo'laveradi endi bitta masala bor shu yerda biz payg'ambar alayhissalotu vassalomga bag'ishlasak bo'ladimi degan savol bunda ham ixtilof qiladi ulamolar tahoviyni sharhida alohida bu haqida bahs qilgan ulamolar payg'ambar alayhissalotu vassalom muhtoj emaski to'g'rimi bizni savobimizga muhtoj emas u zotga salovat aytishlikka buyruq bor payg'ambar alayhi vasalom salovat aytiladi o'zlari aytganlar kim manga bitta salovat aytsa alloh unga o'nta salovat aytadi kim kim ota onasini yoki otasini ollohni huzurida zikr qilinishligini xohlasa salovat aytsin nimaga siz allohim salli ala muhammad desangiz alloh taolo aytadiki alloh taolo yetkazadi uni ey habibim falonchi e, o'g'li pistonchi sizga salovat aytdi deydi rasululloh qabul qildim deydilar allohni nazdida sizni ismingiz otangizni ismi zikr qilma shuni xohlagan salovat aytsin salovat haqida gap ko'p salovatni ko'paytirish kerak payg'ambar alayhissalotu vassalomga salovat har kunlik vazifada bo'lishi kerak namozni o'qiymiz o'shaning uchun salovatni ulamolar ixtilof qiladi ba'zilar vojib deydi namozda chunki alloh taolo qur'onda ya amanu nabiyy, ya amanu va va malaikatahu yusalluna ya alayhi sallimu taslima degan ey iymon keltirganlar olloh ollohning farishtalari payg'ambarga salovat aytadi ey iymon keltirganlar sizlar ham salovat salom aytinglar deydi buyruq buyruq nimani ifoda qilardi vojibni <laughs> ifoda qilardi o'shaning uchun namozda zikr qilamiz salovatlar aytiladi endi rasulullohga duo yetib boradimi o'qigan qur'on qiroatimizni avvalo payg'ambar alayhissalomga baxshida qildik deymiz biz to'g'rimi shu desa ba'zi fuqarholar yo'q deydi rasulullohga uni ehtiyoji yo'q ehtiyoji yo'q deydi boshqa fuqarolar e, biz ham buni baxshida qilaveradigan degan tomondamiz bahshida qilinaveradi ibn abbos e, roziyallohu anhuo payg'ambar alayhissalom nomlaridan qurbonlik ai payg'ambar alayhissalotu vassalomga umra qilib baxshida qilardi demak shunaqa narsalarni qilsa bo'ladi bunda nima ifoda qilinadi o'zi odatda masalan qo'lingizni ochib hey parvardigoro hadrati alini rahmatingga ol ey parvardigoro abu bakrga o'zing rahmatingga ol desangiz kulgili o'zi aslida nimaga olloh ulardan rozi bo'lib bo'lgan bizni duoyimizga muhtoj bo'lib qolibdimi ular agar ruhlar olamida kulish bo'lsa bu duoyimizdan ruhlar kuladi e san kimsan deydi olloh rozi bo'lgan odamdan olloh rahmat qilin duo qilyapsan bu ma'noda o'zimizni bir maqomga qo'yolmaymiz biz palonchimiz pistonchini haqqiga duo qilsak uning martabasi ko'tarilib ketadi deyolmaymiz nima uchun ularga duo qilinadi nima uchun biz o'shalarni safidamiz deyish uchun bizmana mashla bilan birgamiz deyish uchun o'zimizni o'shalarni qatorida o'shalarni yo'lida o'shalarga muhabbatli ekanimizni e'lon qilish uchun san qaysi tarafsan desa abu bakr tarafmanman hadrati umar tarafman usmon ali tarafman mana shu zotlarni tomonidaman shuning uchun shularni haqqida duo qilamanman chunki alloh meni shu safda tiriltirsin deyman deyish uchun illo mana shu niyat xolos bizda istig'for duo shuning uchun qilinadi tushunarlimi